Зато man Зато man съёмка mi deb gap kunini qoldirolmayman hadeb. Ishga borishim kerak. Это Shahloxon, дочь соседа Mansura. Зато man kurs qilamiz, podkast qilamiz deb o'zim yo'q bo'lib qolmayman. Pul borda, pulni kuchi bor mana shu. Зато man salga lovillab yonib ketmayman. Man sizni maqtab yuraman, qarindoshlar щедрый edi. Зато man kerak kerak emas bo'lgan o'quv kurslarni topavermayman. Odamlarda ham insof qolmadi. Зато man gapga kelaman deb kelmay qolmayman. Зато man xafa bo'lmadim deb ichimda xafa bo'lolmayman. Voy. Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Зато man o'rtog'im Nestvanga ko'chayotganda tog'ma-tog' yurmayman. Topladingiz. Voy tavba. Nima qildim men hozir, masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Зато man faqat erim bilan urushib qolganda o'rtog'imni eslamayman. Odamlar orasida obro'yingizni saqlab indamadim. Chakki qilsa, shu ishni boshladi. Nega? Men bilan maslahatlashsangiz bo'ladi. Umuman eslamayman shu qilganingga endi. Aka, siz menga yozmay qo'yavering, qo'rqitib yuboryapsiz odamni чё-то. Зато man qornimni katta qilib ancha лезгинка ga o'ynab yurmayman. Nima qildim men hozir, masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Bolayam. Diskoteka. Зато man opajon, opajon deb orqasidan yomonlab yurmayman. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Зато man uyda bolalarim turib, ishxonadagi bolalarni bola qilib olmayman. Задумала, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад.